Yayrasın quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Yorlar, davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota-onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud. Chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuning. Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu olduğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde. Happy birthday to you. Happy birthday, you. Happy birthday to you. Вновь к тебе день такой прекрасный, и звонят со всех сторон старые друзья. То, что на год старше стало, это не опасно. Это день грустить тебе, знай, никак нельзя. Задувай свечи, не забывай, и желания загадай. Поздравляем мы тебя с днем рождения, пожелая всем любви и везения. Пусть от радости всегда будет кругом голова. К сожалению, раз в году день рождения. Звезды загорят от улыбок ясных. Ты сегодня нам, баба, на празднике своем. Скажем happy birthday все, и все будет прекрасно. Зажигают все сейчас на празднике твоем. Задувай свечи и не забывай, и желания загадай. Поздравляем мы тебя с днем рождения, пожелая всем любви и везения. Пусть от радости всегда будет кругом голова. К сожалению, раз в году день рождения. Поздравляем мы тебя с днем рождения, пожелая всем любви и везения. Пусть от Mana bugun nima qilamiz? Birinchidan sog'lik tilaymiz. Jasur qo'shiqlarisin, barchalarning yaxshiligini ko'rib tursin, hamisha ko'rib tursinlar, bunday ulashib tursin. Rizqisi bitim bo'lsin. Ham oshpazlarimizdan ham joni sog' bo'lsin. Hamisha javob osh pishirib tursin. Nasib bo'lsin. Nasib bo'lsa qo'yaman. Mana sen Camilarning uzoq kunlarda uylar bilan mujdakarsin. Her köyde, her yaxşı günde şundan bir koşup gelmem bir baklava. Nima qo'yamiz bu qurani? Aytcha? Ha, uni jiydami 300 to'g'ri. Yana olamiz. Non sal jama qo'yib, yumshatib bilamiz. Qaynoq suv bilan sal ilova qo'yib. Boshlayveramiz. Jamidan jabida ilab. Qadrli aziz mehmonlar, xush kelibsiz Ayollar Hasanov. Bugungi oqshom bizni farqli bo'lib o'tishi mumkin. Tug'ilgan kunlarimiz hammamizga muborak bo'lsin. Endi bo'lsam bizning bugungi oqshomimizning qirolichasi, tug'ilgan kuni bo'lgan Jamila xonimizni taklif qilsak, hammamiz qarsaklar bilan kutib olamiz, iltimos. Kutib olamiz. Iltimos qarsaklar bo'lsin. Все гости на месте, и ты в праздничном платье выходишь их встретить. Вся сияя от счастья, светом наполнен наш дом. От твоей улыбки в этот день, в этот день ты будешь самой счастливой, нет причин сомневаться. Пусть время неумолимо, тебе навсегда 18. И каждый раз в этот день я так счастлив сам от того, что ты есть у меня. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. И звезды на небе засияли так ярко, и нет больше места для цветов и подарков. Снегом наполнен наш дом. И ты будешь самой счастливой, нет причин сомневаться. Пусть время неумолимо, тебе всегда 18. И каждый раз в этот день я счастлив сам от того, что ты есть у меня. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. Любовь моя. Ты будешь самой счастливой, нет причин сомневаться. Пусть время неумолимо, тебе навсегда 18. Каждый раз в этот день я так счастлив сам от того, что ты есть у меня. С днем рождения. Qarsaklar bo'lsin, tabriklab qolamiz. Tabriklaymiz. Yana bir marta tabriklaymiz. Birgalikda iltimos. Bo'lmasa ham bo'ladi. Kichikgina kulamiz, qo'yish. Qaqalagina kulib. Shunday yurak ochilib kelyapti. Yoq qaraymiz. Ha, bu oqshom ochildi. Hisoblaymiz. Tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin, yana bir marta. Umringiz uzoq bo'lsin, ko'p yashang, baxtli bo'linglar. Qani bizni dugona do'stlarimiz bo'lsa, bitta bir ikkita tabrik so'zlari aytsangiz iltimos. Qani bir ikki tabrik so'zi aytasizmi? Marhamat, keling. O'zingizni tanishtirib o'ting, bir tabrik so'zi aytsangiz iltimos. Qarsaklar bo'lsin, qaranglar. Kelsinlar, yaxshi tabrik so'zlar. Yana boshqa bormi? Tabrik so'z aytaman degan yurakda, qalbda qani bo'lsin. Qani bitta tabrik so'zi ham aytaversin. Rahmat, rahmat, qarsaklar bo'lsin. Yana bormi? Keling. Rahmat, tabriklaymiz yana bir marta. Boshqa bormi? Keling, keling mana shu yerga keling. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu Jamila xonim tug'ilgan kunini qutlaymiz. Nasib qilsa yuz yashasin, jasur bilan qo'sha qarib, o'g'lim qizning baxtiga quvonsin. Eng yomon kunlarimiz ham shunday bo'lsin. Nasib qilsa arzlarimizni terib, mamlakatga hamisha katta to'y berishadi. Rahmat, rahmat. Yana bormi boshqa tabrik so'z aytaman degan? Rahmat, qarsaklar bo'lsin bitta. Yana boshqa bormi tabrik so'z aytaman degan? Xo'p, mayli, bugungi qolimizdan bitta so'z olsak, tabrik so'zi qani bersinlar Jasurbek. Nima deysiz bugungi oqshomga va tabrik so'zlaringizni yurakdan bir aytib bering. Avvalo hammaga assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugun kelinim Jamilaning tug'ilgan kuni. Uni hamisha jon sog'lik tilayman. Ishlaringiz rahmat. Rahmat, rahmat. Endi qolganini uyda aytasiz. Qolmaydi. Siz buyuring, o'tib bilasizlar. Hammaga yoqimli ishtaha, bugungi oqshomlar yaxshi o'tsin. Yaxshi niyat, yaxshi kayfiyatli bo'lsin. Bugungi xizmatingizda Dilshod Kongrat bo'laman. Nasib bo'lsa yaxshi o'tsin deb umid qilamiz. Mana niyatlaringiz bo'lsin, tabriklaringiz bo'lsin. Ay, Ayama disco. Salam Özbegim kızları, salam Aziya kızları. Taram, tarariraram, salam Beruni kızları. Ayama, ayama disco, ayama, ayama disco, ayama, ayama disco, ayama. O'zimsan, xarob pishmish o'zimsan, xarob qarang qizlarni, ering sarasi o'zingsan, o'zimsan, o'zimsan, xarob pishmish o'zimsan, xarob qarang qizlarni, ering sarasi o'zingsan. Chiroying o'ta soldi, tamam. Şu bir gün sovchi bo'lib boradiganmi qaram. Ey güzel salam salam, sen melik sen tamam. Şu bir gün sovchi bo'lib boradiganmi qaram. Ey güzel salam salam, sen melik sen tamam. Şu bir gün sovchi bo'lib boradiganmi qaram. Hey! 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 Bunchayam go'zalsan, xuddi malikasan, aytgin sirlaringni, aytgin menga. Bunchalar qiynaysan, yonimga kelmaysan, aytgin izhoringni, aytgin menga. Bir ko'rsa, yonimda tursan, jonim berardim go'zalimga, bog'lanib bir umrga. Bir ko'rsa, yonimda tursan, jonim berardim go'zalimga, bog'lanib bir umrga. Assalomu alaykum hammaga. Bugun to'y bu fazli qo'shilmadi. Hammaning yuzida tabassum, hech kim bo'lmasin mazlum. Qarindoshlar hamma kelgan bo'lgan, yaqin do'stlar ham shu qo'shiqda o'ynasin, yaxshini yaqinlar. Juda juda qattiq adashdim. Nega indamaysan javob ber? Bermay seni qiynadimmi? Armonim tortadi endi mani. Begona biriga bosar endi sani. Meni deb yonib kuyganing yolg'onmi gapir. Orzularimizda kulib yashaganmi qani? Otilar ekan tosh, yorilar ekan tosh, yor xiyonatining dastida. Yolg'oni bo'lib tosh ko'zimdan oqar yosh, yor xiyonatining dastida. Faqat zaylab, hammadan avaylab, juda juda qattiq adashdim. Oqardi sochim, yorildi boshim, juda juda qattiq adashdim. Sen qo'ysan osmondagi oysan, ikimizni birlamading, holimizni so'ramading, ko'zlaringga ko'rinmadi bitta yigitni sevgisi, yonib yuribdi dilindagi sevgini hammasi. Otilar ekan tosh, yorilar ekan tosh, yor xiyonatining dastida. Yolg'oni bo'lib tosh ko'zimdan oqar yosh, yor xiyonatining dastidan. Faqatini zaylab, hammadan avaylab, juda juda qattiq adashdim. Oqardi sochim, yorildi boshim, juda juda qattiq adashdim. Bobur, Manny Pacquiao, Alla duruşunu vur, edil tek diyak, edil double move, eki tek ya, edil iki ya, şekil bir kaptalı, ete doğu del, ne kadar kaptarı, kelefini gir, mama tapları, gerek edebili ve mama yaltılar, atmalı dövüş, kaçanca kovuş, öğrenme boylar, ulyar kovuş, yere kovuş, hayat gibi başlar, gelir korkup yoluma taşlar, bana verediklerin seni başlar, sabranıman, tanışılmaşa, sabranıman, boğa verirler. Şişe, erkin eşi, iyice Seredekle yarın başladı giyce Kafede işte, kafede iş gel Utanıp durma, ortada üç gel Utanıp durma, ortada ülken Utanıp durma, ortada git gel Yanın içimde nak, böyle giden ak Canlıdır, haydi erti işi sıkanak Şunun fakı bunu al, bilenini al Şunun fakı bunu, ertiyle sıkanak Yok ayıp ama, ayıp Просто двигайся. Со мною в унисон, в унисон. В этот жаркий светлый день ты танцуешь для меня, девочка моя. В танце демонов играй нам, чувствую я навстречу ложный ураган. Делай джаны, джаны, папа, просто двигай телом, папа. Делай джаны, джаны, папа, просто двигай телом, папа. Просто двигай телом и повторяй за мной. Делай джаны, джаны, папа, просто двигай телом, папа. Делай джаны, джаны, папа, просто двигай телом, папа. Music.com taqdim etadi. Come on. Mashallah. Hey! Yanaşmak ne istedim? Güle güle gülüşmek ne istedim? Ah seve sevişmek ne istedim? Elini tutup kucaklaşmak istedim. Gene gene yanaşmak ne istedim? Güle güle gülüşmek ne istedim? Seve seve sevişmek ne istedim? Elini tutup kucaklaşmak istedim. Charchagansizlar, biroz dam olaylik deb katalizlarimiz bor edi, o'shanga hammamizga bersa. Yana bir marta assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar. Bir ikki kundan beri xizmat qiladigan Bir ikkita mehmonlarimiz bor, o'shanga atalgan prizlarimiz bor. Iltimos, ismlarini aytaman, kelib prizlarni olsangiz. Xizmatingiz uchun rahmat kattakon. Ismlarini aytyapman. Aydin chechasi, Rahila abisini, Ruhiya abisini, Rayhon abisini, Gulnara abisini, Gavhar abisini, Oltin abisini, Dilfuza abisini, Aybarchin bekasi, Feruza bekasi, Dilshod tayinsinglisi, Umida abisin. Iltimos, davraga kelsangiz, prizlarimiz bor edi. Yana bir marta aytib o'taman ismlarni. Aydin chechasi, Rahila abisini, Ruhiya abisini, Rayhon abisini, Gulnara abisini, Gavhar abisini, Oltin abisini, Dilfuza abisini, Aybarchin bekasi, Dilfuza bekasi, Dilshod qaysinglisi, Umida abisini. Marhamat. Rahmat, kattakon rahmat, xizmatlaringiz uchun rahmat. Bu to'y sizsiz o'tmas edi. Bitta отдельно ayra O'raz tog'asini davraga taklif qilsa, O'raz tog'asi, marhamat. O'raz tog'asi. Rahmat, kattakon rahmat. Keyingi qarab turdim, hamma bir-biridan zo'r o'ynar ekan. Prizlarimiz bor edi. O'shanga отдельно bitta priz bor, $10 bor ekan. Qumaray kelinga ismini bermadi. Bitta $10 prizi bor edi. Marhamat, bir kelib olib ketsangiz. Qumaray kelin. Qumaray kelin. Rahmat, kattakon rahmat. Yana bir ikkita prizlarimiz bor edi. O'shandan keyin kichkina bir konkursimiz bo'ladi. O'shanga ismlarini aytib o'taman. Ilham bo'lasi, Pardaxol bo'lasi, Zulfiya opasi, Ilya ashnasi, Ishburi ashnasi, Ilham klassdashi, Halima chechasi. Marhamat davraga. Opasi, Barqaton bo'lasi, Kulgiya opasi, Kulgiya opasi, Ishkira akasi, Sulton akasi, Halima aka. Qolganlari chiqmadimi sizlardan? Ya eshitmadinglarmi? Yana bir marta aytib o'taman. Qani iltimos qilamiz davraga. Yana bir marta muzikani bosamiz. Marhamat. Yana bir ikki atalgan prizlarimiz bor edi. Bugun bu safar bizning to'yxonamizni mana Jasur bilan Jamilani otiga bir ikkita prizlar, podarkalar bor ekan, iltimos qilishdilar. O'shanga Ruhiya abisini, Oltin abisini, Dilfuza ulardan ham bir ikkita tabrik so'zlari bor ekan, iltimos qilishdilar. Ruhiya abisini, Oltin abisini va Dilfuza abisini. Hadi kelinglar. Assalomu alaykum mehmonlar va mezbonlar. Mana shu bugun o'tirishimizning sababchisi Jamila abisining tug'ilgan kuni. Nasib bo'lsa umri uzoq bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Jasur kaynim bilan hamisha baxtli yashab, eng yomon kunlar shunday bo'lsin. Nasib bo'lsa topganlar to'yga jetib, bola chaqalarning yaxshiligini ko'rib yursin-da. Поздравляю, Jamila, umring uzoq bo'lsin. Jamila tug'ilgan kuni bilan qutlayman, umring uzoq bo'lsin. Jasur kaynim bilan qo'sha karim, nasib bo'lsa o'sha to'ylarda qatnashib yurak, to'ylaring to'yga alashsin. Og'zim Jamila, nasib bo'lsa tug'ilgan kunimiz qutlug' bo'lsin. Hamisha eshitib arovatlashib yuraylik. Bolalarimizning ko'zlarini ko'rib bo'lam bilan qo'sha qarim. Nima deyik? Hamisha elimizda tinchlik bo'lsin deyik. To'ylar bo'lsin. Hammamiz shunday arovatlashib yuraylik. Rahmat. Rahmat. Bitta muzika bo'lsin, iltimos. Yana bir Rahmat hammanglar uchun rahmat. Yana bir marta tug'ilgan kun muborak bo'lsin deymiz. 100 yashab bering. Endigi biroz kulib o'ynaylik deymiz. Bir ikkita prizlarimiz, konkursimiz bor edi. Bir ikkita ism ayting. Ha, bir ikkita tabrik so'z aytaman degan boshqa bor ekan. Iltimos qo'ying. Gulajonman Jamila. Bugungi tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Siz yashang bo'lsin. Allohning jasurga bilan qo'shakar, bachalarning yaxshiligini ko'r. Nasib qilsa, to'ylar qilib, uylar qurib, sog'-omon bachalaringga halamni baxt qilsin. Rahmat, rahmat. Bitta muzika iltimos. Rahmat. Endi bitta konkursimiz bor edi. Bir ikkita ism aytaman. Davraga kelsa, iltimos. Arslan tog'asi, Ruhiya abisini, Eldar, Pardaxon bo'lasi, Ilham bo'lasi, Firuza opasi. Marhamat, bitta bizning konkursimizga kelsangiz, bitta o'yin bor edi. O'shanga bitta sizni ko'rmoq istaymiz. Davraga qilsa. Yana bir marta ismlarni aytaman. Arslan tog'asi, Ruhiya abisini, Eldar, Pardaxon bo'lasi, Ilham bo'lasi va Firuza opasi. Ham marhamat kelsinlar. Bitta konkursimiz bor edi. Konkurs. Qanaqa konkurs? Uni hozir hammaga aytib beraman. Iltimos, davraga kelsin. Yana bir marta ismlarni aytib o'taman. Arslan tog'asi, Ruhiya abisini, Eldar, Pardaxon bo'lasi, Ilham bo'lasi, Firuza opasi. O'sha yerda para-para bo'lib bo'linamiz. 3 ta para bo'lsin. Bitta yigit, bitta qiz. Konkursimiz biroz kechroq bo'lar ekan. Bitta syurprizimiz bor ekan. Atalgan syurpriz. Iltimos. Aydin chechasi. Aydin chechasi bir kelasi, bitta tabrik so'zi ham aytsangiz. Bitta syurprizingiz bor ekan. Bugungi tug'ilgan kunga. Marhamat. Buyurun. Kelinimiz Jamila tug'ilgan kunga 28 yashagan bo'lsa, 28 rayonda yashashicha. Ben abisimlar bilan syurpriz. Kamera. Tabriklaymiz, tabriklar. Hammamizga mana shunaqa nasib qilsin. Muzika. Rahmat. Endi mana soatlar qutlug' bo'lsin deymiz yana bir marta. Yana bir ikkita prizlarimiz bor edi. Iltimos qilsak ammalaridan, ammalari Dilbar ammasi, Dilaram ammasi va Lola ammasini marhamat chaqirib qolsak davramizga. Prizlarimiz bor edi, iltimos. Dilbar ammasi, Dilaram ammasi va Lola ammasi. Marhamat. Muzika. Yana bir ikkita prizlarimiz bor ekan. Azamat ashnasi Xumaray kelini davraga taklif qilib qo'ysak, yana bitta priz. Daler ukamiz bor ekan. Uni ham taklif qilamiz, prizimiz bor ekan. Daler ukamiz, Azamat ashnasi va Xumaray kelin davraga iltimos. Xumaray kelinimiz. Iltimos davraga. Qani kelishadimikan? Azamat ashnasi Xumaray kelinimiz. Azamat ashnasi Xumaray kelinimiz. Davraga iltimos. Prizlaringizni olib ketsangiz. Prizimiz ko'payib ketdi. Mana yana marhamat ismlarni aytaman. Qizlargul bo'lasi, Jumagul bo'lasi, Fidya kuyovimiz bor ekan. Sanobar xola. Marhamat davraga kelib ketsangiz. Qamir tag'a. Baxt tag'amiz bor ekan yana. Marhamat. Ismlaringizni eshitgan bo'lsangiz davraga iltimos, prizlarimiz bor ekan. Bitta muzika bilan. Mana. Bitta muzika iltimos yana bir marta. Endi bo'lmasam kelinglar, boshqa qaytamiz. Konkursimizga taklif qilayotgan ismlarimiz kelsa bitta konkurs qilsak. Prizlarimiz bor albatta bitta konkurslar ichida. Arslan tog'asi, Ruhiya abisini, Eldar, Pardaxol bo'lasi, Ilhom bo'lasi va Feruza opasi. Marhamat, bitta kelsangiz davramizga. Konkursimiz va konkursda tushuntirib o'taman sizga. Arslan tog'asi, Ruhiya abisini, Eldar, Pardaxol bo'lasi, Ilhom bo'lasi va Feruza opasi. Qani, boshqa yo'qmi? Qani, ismni aytganda iltimos kelinglar. Yana bir marta aytay. Arslan tog'asi, Ruhiya abisi, Eldar, Pardaxol bo'lasi, Ilhom bo'lasi va Feruza opasi. Menga yaqinroq kelinglar iltimos. Qani, kelishdimi? Qani? Para-paraga bo'linsak, bitta yigit, bitta qiz bo'lib, bitta bo'linsa. Qani, kim kelmadi? Arslan tog'asi. Hozir kichkina undan tushuntirib o'tib ketaman. Bitta prizlarimiz bor. Birinchi, ikkinchi va uchinchi yer o'ynash kerak. 3 ta ashula bo'ladi. 3 ta qo'shig'imiz qo'yamiz. 3 ta qo'shiqqa ayni qo'shiqqa qilib o'ynash kerak. Masalan, lezginka bo'lsa lezginka, kuchtetdi bo'lsa kuchtetdi, indiski bo'lsa indiski o'ynash kerak. Para-para o'ynaymiz. Kim zo'r o'ynasa, o'shanga birinchi yer beramiz. Shunga qarab podarkalar beramiz. Qani 3 kishi 3 ta bo'ldimi? Birinchi, qani birinchi kim? Ismlaringizni aytsangiz, bitta tanishtirsangiz. Qani bitta tanishtirsangiz, ismingiz nima edi? Ruhiya. Feruza opasi. Arslan jiyani. Arslan jiyani. Eldor. Shahnoza. Eldor va Shahnoza. Yana kim bordi? Arslan Dilfuza. Mayli, Arslan Dilfuza. Necha kishi bo'lib ketdi hozir? Men adashib qoldim. Yana kim bor? Ilhom bo'lasi. Ilhom bo'lasi bilan Pardaxol opasi. Endiki masalan, necha kishi bo'ldi? Qani o'yinchilardan boshqa qolganlarni iltimos biroz orqaroq olsak. Nechta para bo'ldi? 4 tami? Qani birinchi paramiz kim edi? Birinchi paramiz, marhamat. Eldor. Muzika bo'lsin iltimos. Zo'rida ekanlar. Qani ikkinchi paramiz sizlarga taklif qilsa, ikkinchi paramiz kelinglar. Buyursinlar. Ikkinchi ashulamiz bo'lsin boshqa. Qani davom etamiz. o'ynaganlarimiz ichimizda ham. Qani uchinchi paramiz kim edi? Uchinchi paramizga iltimos bitta qo'shiq bo'lsin qani. Молодцы. Zo'r, zo'r. 4-chi kishi bor edi, 4-chi paramiz bor edi. Qani marhamat o'rtaga davraga olsa. Iltimos qilsak, qani. Iltimos qilib qolsak, faqat paralar o'ynasin deyishardik. Hamma ichida yonib turgan ekan o'ynaymiz deb. Qani kim oldimi qolganlar bormi? Bitta para qolibdi ekan. Yana bir marta o'sha ashulani bitta ochsak, iltimos qilsak. Hozir bitta ashula aytamiz bo'lmasa. Последний bor. Faqat iltimos qilib bitta bittasiga. Marhamat. Oxirgisi oxirgi paramiz. Hamma chiqamiz. Hamma chiqmasin. Qani endi o'ynaganlarni iltimos qilsak, o'rtaga taklif qilsak, kimlar bor, kimlar hammasini o'ynaganlar. Qani kimlar chiqdi? Ko'pchilik ekanmiz-ku. 3 ta dedik, 6 ta bo'lib ketdi. Hamma o'yinchi ekan lekin borlar. Zo'r o'yinchilar. Birinchi paramiz kim edi? Birinchi paramiz qani? Qarsaklar bilan bilib olamiz endi mesda olganlar qaysi birinchi edi qani? Yaxshi, yaxshi. Qani ikkinchi paramizga, qani ikkinchi paramiz qo'llarini ko'tarsinchi. Ikkinchi paramizga. Bo'ladi. Uchinchi paramiz. Qani qarsaklar bo'lsin uchinchi paramizga. Молодцы, молодцы. Endi to'rtinchi paramiz, qani? O'zlari batlar ekan. 5-chi paramiz bor. 5-chi paramiz bor ekan. Qani unga qarsaklar bo'lsin. Молодцы, молодцы. Bitta hamma zo'r o'ynagan bo'lsa kerak, a? U o'yin bilan paralardan boshqa hamma qo'shilib ham o'ynab ketdi bular bitta. Juda zo'r ekan-da. Jonim ichida yonib turgan ekan, o'ynaymiz deb turgan paralarimiz. Endi yana bir marta 1 2 3 4 5 deb sanab chiqqanimda bir qo'llaringizni ko'tarsangiz, qani yana shu o'shanda birinchi, ikkinchi yerni bilib olamiz. Birinchi para. Qani, qani, ko'rsatadi. Ikkinchi. Ha, yo'q, baqirish kerak, baqirish kerak. Uchinchi paramiz kim? 4. Ham 5-ga? Bitta hammamizga prizimiz bor edi. Birinchi yerda men ham tushunmay qoldim, qaysi kim birinchi bo'lganini. Do'stlik yutdi deb aytamiz unda. Hammamizga prizlarimizni iltimos qilsak. Buyur. Bitta musiqa bo'lsin yana bir marta, oxirgi marta bitta o'yin avasi. Hammamiz birgalikda. Rahmat, rahmat. 6 kishi qolib ketdi. 2 kishiga prizimiz bor edi, ikkita yigitimizga. Ikkita yigitimizga prizimiz qolib ketdi. Hozir prizimizni bersak iltimos. Bitta Hamid tog'amizdan so'zlari bor ekan, bitta padarkasi bor ekan. Ham ikkita priz olmaganda kim qoldi? Hozirgi o'ynaganlarda kim priz qoldi edi? Kim qoldi prizni? Kim qoldi? Hamid tog'amizning so'zi bor ekan, tabrik so'zi aytaman deyapti. Buyur. Assalomu alaykum uzoqdan kelgan mehmonlar. Hammalaringizga rahmat. Buguncha hammalaringiz yaxshi o'tkazingizlar. Hammalaringizga minnatdormiz. Mana biz endi kichkina harakamizlar, Amerika, Kenjayevlar, hamma oilalardan kichkina rakkani. Endi bir topshiriqqa ruxsat qilsangiz, kichkina muzika qo'yib bersangiz. Siz Jamila bilan Jasurni o'rtaga chaqirsak, Igor qayerda yuribdi? Jasur, Jamila o'rtaga kelib birasi saqlaganda, masalan tushamiz. Bir go'zal muzika bo'lsa. Mamlakat opasi bor ekan. Siz sizga so'z beramiz. Barakasi bor ekan, sizga iltimos qilishdi. Jamila, ham tug'ilgan kun qutlu bo'lsin. Jasur bilan ham sharafini nasib qilsin. Marhamat, bitta musiqa. Yana bitta so'z navbatlar bor, ko'payib ketdi. Hozir pastamiz bor edi, tortimiz bor edi, iltimos qilib tortlarimizni kesishsak. Yana bir ikkita so'zlari bor ekan. Arslan jiyani va Arslan kim? Feruza opasi. Qorli tog'lardan, silim bog'lardan, chaqaloqlardan salom, assalom. Hurmatli aziz mehmonlar, Mana shu bugun oqshom Jamilaning tug'ilgan kunida o'tirar ekanmiz. Men Jamilaga Jamila tug'ilgan kuni qutlu bo'lsin. Yoshing uzun bo'lsin. Bugun qalbim quvonchga to'lib, Jamilaxon tug'ilgan kuningni qutlagani keldim. Sening baxting bilan baxtiyor bo'lib, do'stlar davrasiga o'ynagani keldim. Ukam Jamila, kuyovimiz Jasur, neslardir. Jamila uka tug'ilgan kuni bilan qutlayman. Nasib bo'lsa 100 yashar, Jasur bilan baxtli bo'lar. Hamisha jonlaring sog' bo'lsin day. Hamisha shunday mutlu yuringlar. Mana yana ertalabdan beri so'z aytaman deb yotibdi, tabriklari juda ko'p ekan, she'r tayyorlab keldik. Qani iltimos qilishdi mana. Mana o'ynasham. Opam Jamila, bojim Jasur. Kitoblarga baxt, saodat, umr uzoq tilayman. Umr uzoq bo'lsin, bashani bor, sog'liq bo'lsin-da. Eng yomon kunlari ham shunday bo'lsin. Nasib bo'lsa, bojam bilan Jamila umr uzoq ko'rsin. Nasib bo'lsa, eng yaxshi kunlarimiz ham eng shunday bo'lsin. So'z berganingiz uchun rahmat, katta-katta rahmat. Rahmat, rahmat. Bitta musiqa bo'lsin, barakatli bo'lsin. Rahmat hamma uchun, hammalar shirin, yaxshi tabriklar uchun rahmat deb qolamiz. Yana bir marta tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana o'zi tortimiz bor edi, pastamiz bor edi. Pastamizni kessa kutib turishdilar. Qani pastamiz. Buyurun. Pastamız kelyapti. Shunaqa tortimizdek shirin-shirin hayotingiz bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. 100 Счастье светом наполнен наш дом. На твоей улыбке в этот день ты будешь самой счастливой, не причин сомневаться. Пусть время неумолимо, тебе всегда 18. Счастлив сам от того, что ты есть у меня. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. С днем рождения, с днем рождения, любовь моя. И звезды на небе засияли так ярко, и нет больше места. Цветов и подарков светом наполнен наш дом. И пускай так будет в этот день, каждый день. To'st gapirsa. Daima daima. Mutluluklar sizin olsun. Rahila abisini gapiraydi. Rahila Hop, hop. Bir iki söz. Hammamizga shunaqa katta to'ylarda, to'yxonalarda shunaqa tug'ilgan kun turish nasib qilsin. Hammaga rahmat. Keyingi faqat yosh hozir bitta medlenni tanishtirsak, yoshlarimizga bitta qo'ysinlar. Rahmat. Bo'lsin sohiling bilan, quvonch bo'lsin qanoting bilan, shahlo ko'zlaringga hukman bo'lsin. Qayerda bo'lsang ham yetaman farishtam. остаются правдой. Я найду, не найду где. Моя жизнь ей кажется загадкой, но знаешь, что так не видит. Я просто не могу забыть плохие. Жить бы все по новой, но все столица бы погребла меня. Как бы ни старался, никак, никак, никак. На Вегас не спит, играет, как всегда особо пит в ушах сама. Танцует каре, продакшн зажигает, быстро двигай телом и повторяй за мной. Делай, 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 па, па, па. Просто двигай телом, па, па, па. Делай, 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 па, па, па. Просто двигай телом, па, па, па. Тут девчонки словно мед, встречайте круглый год, круглый год. Тут встречайте нас теплом, жирный местный хулиган, Алихан. Трансцендентно кровь играет, повторяет. Чувствую, я надвигаю мощный ураган. Делай, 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 па, па, па. Просто двигай телом, па, па, па. Делай, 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 па, па, па. Просто двигай телом, па, па, па. Может лишь не снится сон, будь со мною в унисон, в унисон. В этот жаркий светлый день ты танцуешь для меня, девочка моя. Танцы белых кофе играет Чувствую я навсегда мощный ураган. Делай, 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 па-па. Просто двигай телом, па-па. Делай, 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 па-па. Просто двигай телом, па-па. Просто двигай телом и повторяй за мной. Делай, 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 па-па. Просто двигай телом, па-па. Делай, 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 па-па. Просто двигай телом, па-па. Paraları ışır, kapıları yap, hesabımda olur. Beni Pacquiao, bana düşünün. Eder zekriya, eder double move. Ekrikiya, eder ikiyaş. Kapılar, eder dolu gel, kapılara. Kelesine gir, bana taplara. Gerek edip biliyorum, bana yaltara. Atmalı dövüş, kaçancı koğuş. Bu yana doylar, bu yana doğuş. Terezi koğuş, hayatımı başlar. Keleye korkma, benim başlar. Bana feridele, kendine başlar. Sabırman, tanışılmaşar, sabırman, berekallah. Irkılıp durma, gitti yatsan, yatsan verme. Şişe, ertinin beş, işe, sıradaki yerin başında giyişe, tahtede iş, tahtede iş yer, utanıp durma, tadı düşer, utanıp durma, tadı uyken, utanıp durma, utanıp git ya, yöne işe giden ak, böyle giden ak, sen giden ak, ertinin şaşıtan ak, şunu fakı al, bilenini al, şunu fakı bul, ertinin şakama. Cola, Hammaga rahmat. Shunaqa bilan endi tug'ilgan kunimiz yakunlanmoqda. Tugayapti. Hammaga rahmat. Zo'r bo'ldi. Menimcha zo'r bo'ldi. Kim menga qo'shiladi? Zo'r bo'ldimi? Yaxshimi? Ey, молодцы, молодцы. Hammaga rahmat. Yana bir marta tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Nima deymiz? Tugatamiz endi. Keyingi ko'rishguncha deymiz unda. Xayr. Bitta so'ng so'ng bitta. Qolib ketmang, bilan ketamiz degan. Bilan Kim ise eyler, esir başına. Bu Gavhar Hanım nazı bu Lezgi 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 bu. Qo'shiq dedik, so'ng qo'shiqni ham berishdi. Hammaga rahmat deb qolamiz. Xizmatingizga rahmat, o'yinlaringizga, hammaga, to'yxonaga da rahmat, kelganlaringizga da rahmat. Mana kamerachilarimiz bor, ularga ham rahmat. Xizmat qildi ertalabdan. Tug'ilgan kuningiz yana bir marta tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, ko'p yashang. Mana shunaqa to'y bermak hammamizga nasib qilsin. Tug'ilgan kun bermak nasib qilsin kattakon. Nima yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yetib bering, birga qo'sha qarab yuring nasib qilsa. Ko'p endi bola chaqalardan, shirin-shirin shakarlardan bo'lib ko'rib yuraylik. Nima deymiz endi? Hammaga rahmat, ko'rishguncha. Xo'p, rahmat. Ha, duo bilan bitta tug'ilgan kunimizni. Kim gapiradi? Tog'amiz gapirsin. Aziz mehmonlar, rahmat sizlarga hammalaringiz uchun. Endi nima deymiz? To'y yoshlarga bor bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Ömrü uzoq, bashalar yaxshi ko'rinsin. Men sizlardan bir xahishim bor. Chala muzika, bir yarim muzika. Baba. Çıkıyor, ses geliyor babacığım. Emmoğlu. Emmoğlu bekle. Ömrünü uzatmasın. Şu kadar nima deymiz, ömür uzatmasın, qo'shilgan deyapman deydi kardeşim. Jiyanimni ma'qul, ömrünü uzatmasın jiyan, ikkovim jiyan menga. Nima deymiz? To'ydan boshing ayrilmasin. Labız hakkında. Endi san'atkorlar yana pichigina muzika. Ozgina. Ozgina, ozgina yoqdi. Bormi, bormi? Tamam, tamam. Ha?